Bunday bo'lsa men ham sizga xalal bermay, bir choyxonaga chiqib ulfatlar bilan odamlashib kelayman. Mayli, ixtiyoringiz. O'tirdik. Osh-osh chiqib chiqadilarmi? Yo'q. Yo'q. Bu choyxonaga chiqmaysiz, mahalla kuyiga aralashmaysiz. Vaqti kelar, chiqarmiz ham, aralasharmiz ham. Odam ha deb o'yda o'tirib qo'ygandan keyin inim diqqi nafas bo'lib ketar ekan. Ya aytdim, qo'y ishim bor deb. Hop, mana, hop. Voy, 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 ey, voy, voy, ey. Hop, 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 ey, hop, ey. Tramvay tekida qolgur. Demak, eriga aytmabdi. Ha. Aytmasligini bilardim. Nima endi aytardi? Tegishdi dermidi? O'zing sababchi bo'lgan tursang, tegishgandir deb o'zini aybdor qiladi albatta. Agar mendan so'rasa nima deyishim o'zim yaxshi bilaman. Kim? Ye, Yunusxon mu, Yunusxon mu? Kelin, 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 kelin. Kelin. Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Keling, ay marhamat. Ha, ye, kitobni yerga tushib ketdi. Ye, buni qarang-a. Keling, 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 keling. Nazokat yo'qmi? Ha, nazokat hozir kelib qoladi. Qani keling, keling. Mayli bo'lsa, kerak keling. Yo'q, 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 yo'q. Unaqasi yo'q, unaqasi. Nazokat ham telefon qildi. Hozir kelib qoladi. Qani keling. Qani, qani, qani. Qandaydir noqulay. Hech noqulaylik joyi yo'q. Qanimda keling. Keling. Kime koydunuz? Ya kafalaşıp kaldılarıyım ha? Yok he. Kızık. Stop dedin. Sizi oylayıp durdum ha? Benim? Ha sizi. Bana vinodan az yine için ya. Yo, rahmet. Jüdayım acayip vinodi. Yes. Ok musket. Judayam yaxshi. Qirimniki. Judayam yaxshi. Abi qotim ichi. Yo, yo, rahmat. Qalay bistingiz? Yo, yo, rahmat. Kel, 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 keling endi lasingiz, keling endi. Keling, qan. Rahmat. Men ichmayman. Bir piyola may uzatdim, ichmasang ham mayliga. Bir dam o'ltirib tugmalarini yechmasang ham mayliga. May emas. Choy, furqat. Ne endi? May degan so'zni o'tkuringda. Qani hali javob beradi. Qani, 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 qani. Qani, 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 qani. Ichmadingiz-ku. Oy, rahmat. Ajoyib vino ekan. Yo'q, qirimi mashhur vinosi bu. Jahon festivallarida bir necha bor oltin medal olgan. Nima qilamiz endi bu? Nazokatxon kelgunlaricha sizni zeriktirmay o'tirishga harakat qilamiz-da. Bu endi soni. Hop kelibsiz-da. Thank you.
Ne buldun yara? Ne buldun yara? Bize asla karamaysız. Ne buldun yara? Bize asla karamaysız. Güldük açılıp hınça yukumra karamaysız. Yaman karamaysız. Yavuz gekşiler size söz ur getedir mu? Yavuz gekşiler size söz ur getedir mu? Yok seni gekim söz demeyin ya karamaysız. Can karamaysız. Vay vay karamaysız. Şu, önceden beri sizge bir gap aytmoqchi bo'lib yurumman u. Hiç aytolmayman da. Nima gap aka? Jon qaramaysiz. Juda nozik gap. Balki so'zlarimga ishonmassiz, balki mendan kularsiz, balki ranjirsiz. Axir meni ranjitadigan gap gapirmassiz. Oy qaramaysiz. Hoyshoning hoyshonmang. Baribir aytishga majburman. Ortiq ichimda saqlab tura olmayman. Yondiradi, kuydiradi, kul qiladi. Kul qiladi. Kul qiladi. Yondiradi. Nima gap? Yondiradi. Nima gap ekan axir? Bu hal o'sha uchrashuvdan boshlandi. Qaysi uchrashuv? Ashxolda bundan 2 oy ilgari uchrashgandik-ku. O'shandan beri yonaman. Voy yonaman. Voy yonaman. Voy kuyaman. Yulduz emas, oy ekansiz, go'zallikka boy ekansiz degandim esizdan. Bu nima degan gap? Bu qanaqangi behayolik? Sevish behayolik emas. Nech kishini sevasiz? Faqat siz. Nazokatnichi? Avval sevardim. Sizni uchratmasdan avval. Meni shu gaplarga ishondi. Laqqa tushdi deb o'yladingizmi? Ishonmasligingiz mumkin. Shuning uchun ham dardimni ichimda saqlab keldim. Lekin baribir qachondir aytishim kerak edi. Mana hozir fursati kelib qoldi. Judolikka ortiq tushib olmayman. Azizim. Jon. Voy voy voy. Yo'lim to'g'ri chiqaraman. Mayli qishqiring. Mayli istagancha haqorat qiling. Mayli meni odamlar oldida sharmanda qiling. Baribir sizni sevaman. Hech qachon sevgimdan voz kechmayman. Yo'lim to'g'ri men qo'yvaring. Avval so'zlarimni tinglang. Tingladim yetar. Sizni ko'rdim-u, nazokatga bo'lgan sevgidan ming chandon kuchliroq sevgini otashiga duch keldim. Bu otash meni yondirmoqchi, ado qilmoqchi. Ko'p ajramang. Nazokatni qo'yib sizga uylansam ishonasizmi? Sen hali meni ham baxtimga chay solmoqchimisan? Abdulla aka. Kimdi? Nazokat kelyapti. Og'ro bo'ling. O'zingizni bosing. Shu gap shu yerda qolsin. Hazillashdim. Men sevaman, sen sevasan. Qachon keldingiz? Men hozir hozir to'xta keldim. Mana hali hazillashlar ham bosilgan. Nazokatxon yo'q ekanlar, ketaman deb rosa tiqilish qildilar. Nazokatxon hozir kelib qolarlar deb ashula aytib dutorchalar aram ushlab turganlar. Aytam, qani yurish kerak, hamma ko'rib.